Mana otam bitta qarashi yetarli bo'lgan. Ular ham o'z farzandlariga ijtimoiy tarmoq va internetdan to'liq foydalanishni cheklagan. Tasavvur qiling, nima uchun o'qituvchi yoqmaydi, joyi yoqmadi, u yoqmadi, bu yoqmadi. Bu irodasizlikdan. Telefon olib qo'ysak, turli qirqliqlar qilaversin qirqliqlar. Qanaqa tilda ko'radi? Ingliz tilini ham ko'radi, nemis tilini ham ko'radi, rus tilini ham ko'radi. Kechirasiz, uni ongida tillar almashib qolgan. Germanlarning fon buzildi. Uni erkaklik vazifasi bor. Kimni oldida? Ayolning oldida vazifasi bor. Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz yangi loyihaga bir asos soldik. Bu loyihani tashkil etishdan maqsad juda ham ko'plab muammolarni ko'rdik va bu muammolarga yechim topish maqsadida biz yangi parvoz podkastiga asos soldik. Ya'ni bu podkast orqali biz farzand va o'sha ota-ona o'rtasidagi muammolar, er-xotin munosabatlari, sog'ligimizga oid, xullas bizni qanaqangi bizda uchrayotgan muammolar bo'layotgan bo'lsa, bu podkastda asosiy kenglik bilan, navbati bilan bu muammolarni barchasiga yechim berib, yoritib borishga harakat qilamiz. Va bugun mehmonimiz bor, hozir aynan shu mehmonimiz bilan sizni tanishtiramiz. Ya'ni Firdavsiy, psixolog. Ismim Firdavs, men ham psixologman. Firdavsiy, bugun siz bilan juda ham muhim mavzular haqida gaplashamiz. Undan oldin o'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumot berasizmi yoki shart emasmi? O'zim rahmat avvalambor, assalomu alaykum. Ushbu parvoz nomli podkastimiz boshlar ekanmiz. Ushbu loyiha ajoyib g'oya, juda ham ko'p savollarga javob olasiz degan umiddaman. Demak, Kamina Firdavsiy Abulxayirov, psixolog, oliy ma'lumotli. Asosiy faoliyatimiz, demak, teoretik, ya'ni nazariy psixologiya va amaliy psixologiya bilan bog'langan bo'lganligi uchun asosiy faoliyat asosan psixologiya yo'nalishi bo'yicha. Juda yaxshi, hisoblanaman, rahmat. Firdavsiy, nima uchun aynan parvoz, nima deb o'ylaysiz? Chunki parvoz qilish hamma insonni bolaligidan boshlab orzusi hisoblanadi, uzoqlarga, nima deydi, yuqorilarga uchish. Lekin bizning loyihamizda endi bu ilm olamidagi parvozlar haqida suhbat ketadi degan umiddaman. Men bir narsa yodimga tushdi. Universitetga endi o'qishga kirgan vaqtimda qaysi ustozimiz bu savol berganlar esimda yo'q. Shunda aytdilar: baliqlar suvda parvoz qiladi, qushlar esa samoda parvoz qiladi. Inson ham parvoz qilishi mumkinmi degan savolni bergan vaqtlarida juda ham ko'pchilik yo'q degan javobni bergandi. Shunda aynan ustozimiz o'zlari to'ldirganlar. Inson ham parvoz qilishi mumkin. Qachonki u ilmi bo'lsa, ilmli bo'lsa, u qaysidir muammosini yechimini topgan vaqti, u nimanidir anglagan vaqti, nimanidir tushungan vaqtida u aynan ana shu parvoz qilish baxtiga ega bo'ladi deganlar. Bu parvozni ehtimol baxtli bo'lish orqali, bu parvozni omadli bo'lish orqali, bu parvozni ehtimol inson qaysidir maqsadlariga erishish orqali bo'lishi mumkin. Va aynan shu maqsadda ham biz parvoz deb bu podkastimizga nom qo'ydik. Bugungi siz bilan bo'ladigan suhbatimiz nima haqida bo'ladi bo'lasiz? Menimcha hozirgi jamiyatda bizni qiynab keladigan asosiy muammolar haqida bo'ladigan umiddaman. Yaxshi. Nima uchun oxirgi vaqtlarda insonlarda asabiylik holatlari juda ham ko'p? O'smirlarda, o'spirinlarda yoki yoshlarda nima deyish mumkin? O'qishga bo'lgan motivatsiyasi tushib ketganligini ko'rishimiz mumkin. Ular irodasiz bo'lib qolganliklarini ko'rishimiz mumkin. Ota-ona va bolalar o'rtasida muammolar kelganligini guvohi bo'lishimiz mumkin. Va har bitta bildirayotgan munosabatga, atrofda bo'layotgan vaziyatlarga insonlar agressiv munosabatda yoki salbiy fikrlarni bildirayotganliklarini guvohi bo'lishimiz mumkin. Aynan bularning sababi, negizi nimadir deb o'ylaysiz? Meni fikrimcha, hozirgi kunda odamlar shoshishadi. Har doim qayergadir shoshishadi, tezroq natijaga erishishda shoshishadi. Va o'sha shoshma-shosharlikning kelib chiqishi asosan menimcha ularning ongida bo'ladigan o'zgarishlari yoki odatlari yoki ustanovkalari va ushbu ustanovkalarni kelib chiqish sabablari menimcha asosiy bu axborot asrida yashar ekanmiz. Buning asosiy sababchisi telefon, ya'ni uyali aloqa vositalari va boshqacha qilib aytganda gadjetlar deyishimiz mumkin. Faqat telefon emas, kompyuter o'yinlari bo'lishi mumkin, texnologiya vositalari bo'lishi mumkin. Biz hozirgi zamonda ushbu vositalarning ta'siriga berilib qolganligimiz uchun ham bizning ruhiy olamimizda ushbu muammolar kelib chiqyapti. Juda yaxshi. Keling, bugun aynan birinchi podkastimizni mavzusini biz telefonga yoki gadjetlarga oldik. Aynan bu gadjetlarda inson ongiga qanaqa ta'sirlari bor?
va buni oqibatlari nimalar? Umuman telefon deganda sizning tasavvuringizga nimalar keladi? Siz u qurilmaga, bu vositaga yoki bu programmalarga, dasturlarga qanaq qaraysiz? Aslida bu nima o'zi telefon? Telefon bu bizda hozirgi zamonda mushkullarimizni oson qilish uchun axborot asrida yashar ekanmiz, ma'lumotlar bilan ishlar ekanmiz. Bizda asosiy kundalik turmushimizda ham yoki mehnat faoliyatimiz bilan shug'ullanar ekanmiz, biz telefonlarsiz tasavvur qila olmaymiz. Chunki telefonlarda bizda ma'lumotlar bor, kontaktlar bor. Kimgadir munosabatga kirishmoqchi bo'lsak yoki biron bir ma'lumot bo'yicha savollarga javob topmoqchi bo'lsak ham, demak, ijtimoiy tarmoqlar yoki Google'ga yoki Wikipedia'ga murojaat qilamiz. Ya'ni telefon bizni hayotimizda osonlashtiruvchi elektron vosita deb qarashimiz mumkin. Lekin bundan bir asr oldin smartfonlar hozir asrda yashar ekanmiz, lekin bundan bir asr oldin mobil telefonlar paydo bo'lgan edi. Ya'ni mobil telefonlarning asosiy vazifasi faqat aloqa vositasi. Ya'ni insonlar o'rtasida, demak, ma'lumot almashish, ular bilan suhbatlashish, ma'lumotlarni yetkazish vazifasini bajarar edi xolos. Va bu, demak, hozirgi mobil telefonlar asridan smartfonlar asriga o'tar ekanmiz. Bu asrda, ya'ni qo'shimcha elementlar qo'shildi. Ya'ni smart so'zidan aqlli, demak, sun'iy intellektning birinchi mexanizmlari aynan o'sha telefonlarda ko'rina boshlandi va sun'iy intellektning birinchi mexanizmlari bizni o'sha mexanizmlarga bog'lanib qolishimizga olib keldi degan fikrdaman. Bir narsani tan olish kerakki, telefonlar hayotimizga kirganidan so'ng insonlar hayotini juda ham yengillashtirdi. Bu qanchadir vaqt bo'ldi. Ammo telefonga bo'lgan qaramlik sababli, telefonga bo'lgan kuchli bog'lanish sababli insonlarda turli xil muammolarni keltirib chiqardi. Va bu muammolar biz er-xotin o'rtasidagi muammolarni ko'rishimiz mumkin. Biz ota-ona va farzand o'rtasidagi muammolarni ko'rishimiz mumkin. Biz o'sha bolalarni o'qishga bo'lgan motivatsiyasini so'nganligini ko'rishimiz mumkin. Bolalarni irodasiz bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Va bu muammolar aslida hozir kichkina ko'ringan muammolar yana bir 10-15 yildan so'ng qanaqa bir mevasini ko'rsatadi. Buni men o'ylayman, ko'pchilik ota-onalar bu haqida o'ylab ko'rishganlari yo'q. Keling, shu muammolar haqida to'xtalsak yaxshi bo'lardi. Ya'ni telefonda qanaqangi salbiy ta'sirlar bor? Birinchi o'rinda ota-onaga qanaqa ta'siri bor, bolaga qanaqa ta'siri bor? Telefondan ko'p foydalanish bolaga nima beradi, o'smirga nima beradi? Shular haqida qisqacha suhbatlashsak yaxshi bo'lardi, menimcha manfaatli bo'lardi. Yaxshi, rahmat savollaringiz uchun. Aktual savollar hisoblanadi hozir aytgan fikrlaringiz. Demak, telefonning asosiy zararli tomoni, ilmiy tadqiqotlar olib borilgan bu bo'yicha juda ham ko'p ma'lumotlar bor. Ilmiy tadqiqotlar shu narsani ko'rsatadiki, telefonga bog'lanib qolish yoki informatsionniy privyazanность yoki informatsion bog'lanib qolish yoki raqamli bog'lanib qolishning kelib chiqishida ko'rinadi. Ya'ni biz uyali aloqa vositalariga, telefonlarga ko'pchilik o'smirlar, umuman o'smirlarni olmasak ham, bola tug'ilgandan boshlab hozirgi kunda misol uchun televizorga qarab, har xil multfilmlarni ko'rishi yoki biron bir filmlar yoki informatsiyalarni ko'rishini guvohi bo'lishimiz mumkin. Kichkinaligidan boshlab bolaning ongi rivojlanar ekan, u faqat informatsion asrda o'sha televizorga yoki biron bir YouTube'dagi videolarga bog'lanib qolganishini yoki u yerdagi ma'lumotlarga bog'lanib qolgandan keyin jonli muloqotdan uzoqlashishi natijasida undagi psixik buzilishlar yoki demak, nutqi tez rivojlanmaganligi yoki ongi yoki psixikasidagi rivojlanishdan ortda qolish qolish holatlarini kuzatishimiz mumkin. Demak, bunga qanday kelib qoldik? Va bu yuqorida aytganingizdek aktual savol, savol berib o'tdingiz, bu qanday oqibatlarga olib keladi? Agar biz o'zimizni buni oqibatlarini aytishdan oldin kelib chiqish sabablarini aytsak juda yaxshi bo'ladi. Kelib chiqish sabablari lazzatlanish. Bu lazzatlanish ota-onadan o'tadi. Bu men qayerdadir o'qiganda nomofobiya deyiladi. Nomofobiya deyiladi. Ya'ni inson uyqudan uyg'ondimi, birinchi qiladigan harakati qanaqa bo'lar ekan? Ya'ni u o'zini telefonni izlaydi. Telefon unga kerak bo'lmasa ham, e'tibor bering, ongsiz ravishda bo'lar ekan bu harakatimiz Firdavsiy. Telefonni olar ekanda, yoqar ekan, yana uchirar ekan. Yoki qaysidir ota-ona telefonni nima uchun ana ochib yoqqanini bilmaydi. Nima uchun olib qaraganini bilmaydi. Yoki e'tibor bering, siz qanaqadir davrada o'tirasizda, ana shu davrada
kimdir cho'ntagidan telefonni oladi, qaraydi, yana cho'ntagiga solib qo'yadi. A siz undan qiziqib soatni so'ra. Soat necha bo'ldi deng. Yana telefonni olib soatiga qaraydi. Keyin sizga soatni aytadi. Aynan ana shuning nomi nomofobiya deyiladi. Ya'ni ertalab uyqudan uyg'ongan vaqtda bizni birinchi qiladigan harakatimiz telefonni izlash. Va statistik ma'lumotlar, ya'ni tajribalar o'tkazilgan, bu asl adashmasam Rossiyada o'tkazilgan. Adashmayotgan bo'lsam agar 58% erkaklarda kuzatilgan, 47% ayollarda kuzatilgan. Nomofobiya, ya'ni telefonga kuchli qaramlik. Bu avtomatik ravishda ketadi, ya'ni insonni kunlik tarzi telefonga bog'lanadi. Lekin bu yerda bir e'tirozli savol tug'iladi. Xo'p, sen bu bilan nima demoqchisan? Telefondan foydalanmasligimiz kerakmi? Yoki telefondan nima qilishimiz kerak unda? Telefon meni juda ham ko'p ishimni, juda ko'p og'irimni yengil qilyapti. Telefondan gaplashyapmiz degan so'zlar, e'tirozlar bo'ladi. Biz aynan telefonda qanaqadir axborot almashinishingizga yoki telefonda suhbatlashishingizga biz qarshi emasmiz. Ammo siz ijtimoiy tarmoqlar orqali sizni ongingizga bo'ladigan ta'sirlar haqida gapirmoqchimiz. Ya'ni qanaqa ta'sirlar bo'ladi? Bir kunda u qancha vaqt Instagramda o'tirish mumkin, bir kunda u qancha vaqt Facebookda o'tirish mumkin, bir kunda qancha vaqt YouTubeda ko'rish mumkin, TikTokda o'tirish mumkin. Oddiy misol informatsiya. Aynan shu informatsiyalar ta'sirini avvalo shu kattalarga qanaqa ta'siri bor? Shuni aytib o'tsak yaxshi bo'lardi. Bu ta'sirlarda oqibati nima bo'ladi? Tushunarli, rahmat. Shunchaki fikr bildirsangiz, men qo'shimcha tarzini to'ldirardim. Oddiygina, demak, ijtimoiy tarmoqlar asosan TikTok, Instagram, Facebook, Telegram, eng aktual to'rttasi mashhur bo'ladigan bo'lsa, oddiygina videolarni yoki Reels deyiladi bu, Reels videolarni ko'radigan bo'lsangiz, o'rtacha 30 sekunddan 1 daqiqacha davom etadi. Demak, 30 sekund nima uchun odam ko'radi? Nima uchun uning diqqati aynan o'sha video orqali ushlab qolinadi? Demak, har xil videolarni ko'rish payti biz asosiy o'sha ijtimoiy tarmoqlarga kirib video ko'rishning asosiy sababi dam olish uchun. Deb o'ylaymiz. Aslida bosh miya qabul qiladigan ma'lumotlarning har xilligi u yerda bizdagi ongimizdagi buzilishlarni olib keladi. Qanday qilib? Misol uchun tasavvur qiling. Misol uchun siz restoranga kirasiz, bir vaqt o'zida ham dietetik ovqat deysiz, ham yog'li ovqat deysiz, ham gazirovka ichasiz, ham suv ichasiz, ham choy ichasiz. Dessert. Yani dessertni qo'shasiz. Tasavvur qiling, oshqozon sizga nima deyishi mumkin shu payt. Va u hazm qilishda qiynaladi. Bizning psixikamiz va mental olamimiz ham xuddi shunday. Demak, bir vaqt o'zida kulgili video ko'rasiz. Keyin esa stressga borib video ko'rasiz, qo'rqinchli video ko'rasiz, kutilmagan video ko'rasiz. Demak, javobsiz vaziyatlar, kimdir chiqib yig'layotgan bo'ladi. Ha, kimdir kulayotgan bo'ladi. Kimdir dahshatli vaziyatda oddiygina challenge sifatida ko'rsatishi mumkin. U aslida bu challenge'ni asosida ongsiz xatti-harakatlar yotadi. Da. Va hokazo. Bularning barchasi keyinchalik nimaga olib keladi? Oshqozonga o'xshash insonning psixikasidagi buzilishlarga olib keladi. Da. Va o'sha buzilishlar keyinchalik bizga odat bo'lib qoladi. Biz faqat dam olish uchun kiryapmiz deb o'ylaymiz, aslida biz dam olmaymiz. Ya'ni bunga hozir bir narsa yodimga tushdi. Hissiy beqarorlik va barqarorlik haqida suhbatlashsa yaxshi bo'lardi. Oddiy misol, tasavvur qiling, farzand nimadir xato qilgan vaqtida ota-ona hozir qanaqa reaksiya bildiradi? Farzand xato qilgan vaqtida ota-ona qanaqa reaksiya bildiradi? Birdaniga jahli chiqadi va buni jazolashga o'tadi. Endi xuddi shu holatni bundan 20 yil orqaga suring. Farzand xato qilgan vaqtda otani birinchi harakati, birinchi reaksiyasi, onani birinchi harakati, birinchi reaksiyasi vaziyatni o'rganishga ketadi. Nima uchun o'g'lim degan savolni beradi? Yoki qizim, nima uchun bu vaziyat bo'ldi, bu holat bo'ldi? Biz ana shu bundan 20 yil oldin yoki 30 yil oldingi vaziyat, ota-onani hissiy barqarorligini ko'rishimiz mumkin. Hissiyotlarni boshqara olganligini ko'rishimiz mumkin. Aytadi, hatto meni dadam ham aytadilar, misol uchun, meni otam bitta qarashi yetarli bo'lgan. Bu nafaqat bizning oilada, bu hamma oilalarda shu holat bo'lgan. Nima uchun? Ota-onalar o'zini munosabati orqali, hissiy barqarorligi orqali bolasiga ta'sir qila olgan. Men buni nimaga o'xshataman? Bir qo'pol vaziyatga misol keltiraman. Tasavvur qiling, sizda xonaki qanaqadir hayvon boqasiz. Misol uchun, hay keling va u hayvonni urish uchun hayvonga ta'sir etish uchun siz uni jazolaysiz. Misol uchun. U jazo qanchalar kuchli bo'ladigan bo'lsa, shuncha adaptatsiya bo'ladi.
Endi bu to'g'ri misolim salgina qo'polroq bo'lishi mumkin. Bolada ham xuddi shu vaziyat bo'ladi. Siz bolaga qancha hissiy beqarorligingizni ko'rsatib, arzimas narsalar uchun ovozingizni ko'taradigan bo'lsangiz, jahlingiz chiqadigan bo'lsa, bola aynan shu holatga adaptatsiya qiladi. Endi uni oddiy so'zlar orqali, oddiy tushuntirish orqali unga ta'sir eta olmaysiz. Unga baqirishingiz kerak, uni haqorat qilishingiz kerak, shaxsiyatiga tegishingiz kerak, urishingiz kerak bo'ladi. Mana oddiy holat. Va hozirgi vaziyatda ota-onalarda hissiy beqarorligini ko'rishimiz mumkin. Hissiy beqarorlikda sababi esa siz yuqorida sanab o'tgan vaziyatlar, holatlar. Biz bir daqiqada tasavvur qiling. Bir 30 soniyalik video bo'ladigan bo'lsa agar, 30 soniyalik videoni ham ko'rmaymiz ko'p holatlarda. Oddiy misol. Chunki inson diqqatini birinchi 5 soniya ushlab qoladi. 5 soniya inson diqqatini ushlab qoladi. Agar shu 5 soniya ichida qanaqadir janjalga qiziqsak, qanaqadir informatsiyaga qiziqsak, keyin biz qolgan 30 soniyani, 25 soniyani keyin ko'rishimiz mumkin. Oddiy misol. Va 1 daqiqada 2 ta video aylanadigan bo'lsa agar, 1 soatda qancha video bo'ladi? 120 ta bo'ladi. Shunday. 120 ta relis aylantiramiz. Bu degani inson xuddi yuqorida juda chiroyli misolda aytdingiz. Inson oshqozoniga o'xshab turib, inson ongi ham 1 soatda 120 xil har xil turdagi ma'lumotni, 120 xil hissiyotni tasavvur qiling, u miya qabul qilish kerak, hazm qilish kerak. Aytgani hazm qilish bilan agar gapiradigan bo'lsak, hazm qilish insonning ongida to'g'ridan-to'g'ri ongsiz ravishda amalga oshadi. Nima degani bu? Ma'lumot anglangandek qabul qilinadi vizual. Vizual ma'lumotni ko'rish davomida, demak, foydalanuvchi desak, foydalanuvchi internetdan foydalanuvchi ma'lumotni to'g'ridan-to'g'ri qabul qilib, ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin yoki 1-2-3 kun o'tgandan keyin qaysidir videolarni eslashi mumkin. Yoki qaysidir videolarni hayotda ma'lum bir kerakli qarorlar qabul qilish paytida o'sha videolarga murojaat qilishi mumkin. O'sha videolarga tayangan holda ongsiz qaror qabul qiladi. Ha, agar video lifehack bo'lsa, demak, bu yerda foydali. Agar video lifehack bo'lmagan holatda, ya'ni bu yerda agressiv, sog'lom, nosog'lom informatsiya yoki agressiv informatsiya bo'ladigan bo'lsa, u ongsiz ravishda tezlik bilan o'sha qarorni amalga oshiradi. Agressivlikka tayangan holda. Shunday, tayangan holda. Bu bosh miyaning default sistemasi orqali tushuntiriladi. Juda yaxshi. Default sistemasida qachon? Shunchaki o'tirgan paytimiz, xayollarimiz, diqqatimiz, xayolimizdagi qaysidir high-tech ravishdagi har xil ma'lumotlarga qaragan paytda bizda default sistema ishlaydi. Default sistema deyiladi. Qachonki biz diqqatimizni ma'lum bir narsaga qaratadigan bo'lsak, bu default sistemadan chiqib, ma'lum bir muddat davomida o'sha faoliyat yoki predmet yoki obyektga ushlab turishimiz mumkin. Bu kitob bo'lishi mumkin, suhbat davomida kimgadir gaplashishimiz mumkin. Lekin Firdavs Kazimovich, oddiy suhbat davomida biz mavzularni juda ham tezlik bilan o'zgartirish xohlaymiz. Xuddiki videolarni o'zgartirgandek. To'g'ri. 1 daqiqa 30 sekund. O'sha bu kechirasiz, u endi bu suhbat mavzusi qiziq emas. 1 daqiqaga ham bormaydi. Yoki oxirgacha eshitmasdan o'z aytmoqchi bo'lgan ma'lumotni xuddiki to'plab turib aytishi mumkin yoki mavzuni o'zgartirishi mumkin. Bu ham bir muammoni bir ko'rinishi. Bunga yana bir narsa misol keltirish mumkin. Hissiy beqarorlikka e'tibor bering. Biz hozir juda ham shoshadi insonlar. Juda ham shoshadi. Hamma narsa tez bo'lish kerak. To'g'ri, mana hammani deb ayta olmayman. Katta qismi juda ham tezlikda bo'lish kerak. Oddiy misol, svetoforda turgan vaqtingizda, svetofor yashil chiroq yondida yoki sariq chiroq yonishni boshlaganida signal berishni boshlaydi. Yoki yashil chiroq yongan vaqtdan uje siz 1-2 sekundga ushlanib qolsangiz, signal berish boshlanadi. Va bu yerda insonlarda ongsiz harakatlar boshqaradi. Ya'ni tezroq bo'l, men shoshayapman, lekin u o'sha boradigan manziliga hali yana 1 soat vaqti bor. Bu 1 soatda bemalol ulgurishi mumkin. Bu jarayonlar ongsiz harakatlar bo'ladi. Ya'ni xuddi shunaqa bo'ladi. Endi farzandlarga bo'lgan munosabat ham shunaqa bo'ladi. Farzandlaridan o'zi kutgan natijani olmaganidan so'ng juda ham tez jahli chiqadi. Hissiy beqarorlik o'z natijasini ko'rsatadi. Va bu yerda endi bitta holat bor. Bu telefonni xotiraga ta'sirini ham bir gapirsa yaxshi bo'lardi. Xotiraga ta'siri qanaqa bo'ladi? Demak, xotiraga ta'sirini aytadigan bo'lsak, demak, hozirgi kunda informatsion demensiya degan tushuncha keldi. Pseudodemensiya deyiladi yoki bu
bu demak psixik buzilish hisoblanadi. Ya'ni aqliy demak rivojlanishdan ortda qolishning birinchi eng elementar ko'rinishi. Birinchi formasi demensiya. Ya'ni bu nima degan? Ijtimoiy tarmoqqa bog'lanib qolgan insonning diqqati har doim beqaror ravishda o'zgarar ekan, u biror narsada diqqatini ushlab turishga qobiliyat kamayadi. Va uning diqqatini o'sha narsaga ushlab qolishga bo'lgan qobiliyati kamaydi. Tasavvur qiling, bir kitob o'qimoqchisiz. Birinchi varaqni o'qidingiz, ikkinchi varaqqa o'tgandan keyin birinchi varaqda nima bor edi deb qaytasiz. Bu xuddi shunga o'xshaydi. Diqqatni ixtiyoriy ravishda uzoq vaqt davomida o'sha narsada ushlab tura olmaslik o'sha pseudo demensiyani keltirib chiqarishi birinchi alomatlari. Bu yerda nafaqat xotirada muammo. Nafaqat diqqat orqali amalga oshyapti. Bu yerda hammasi diqqat orqali. Sizda diqqatingiz qayerda bo'lsa, sizda ongingiz ham o'sha yerda. Ijtimoiy tarmoqlarning asosiy maqsadi ham bizni diqqatimizni uzoq vaqt davomida ushlab turish. Va albatta tijorat, marketing, reklama orqali bu narsani demak o'zining foydasi tomonga yo'naltirish. Ya'ni biz xohlagan narsada, ya'ni bizni ongimiz xohlayotgan narsalarda ular bilishadi. Bilishadi. Juda kuchli psixologlar, marketologlar o'tirishadi buni orqasida. Sun'iy intellekt. Sun'iy intellekt bor, juda to'g'ri. Va bizni ong ostimiz xohlayotgan informatsiyani, lazzatlanish informatsiyasini ular berishadi. Shu orqali buni orqasidan juda katta daromad ko'rishadi. Keling, Firdavsiy, hozir suhbatimizni endi bolaga yo'naltirsak. Bolaga yo'naltirsak. Aynan gadjetlarda bolalar ongiga qanaqa ta'siri bor? Qayerdan boshlanibdi o'zi bu narsa? Biz qayerda xato qilyapmiz? Xatoni qayerda yo'l qo'yapmiz xatoga? Bu xatolarimiz oqibatlari haqida suhbatlashsa yaxshi bo'lardi. Xatolar haqida gapiradigan bo'lsak, xatolar oiladan boshlanyapti. Ota-onadan. Ha, endi ota-ona u yerga ketadi aytganingizdek, ota-onalarning o'zlari farzand ulg'ayar ekan, tug'ilgandan keyin uning ongi rivojlanar ekan. U qanday rivojlanadi? U taqlid qilib rivojlanadi. U kuzatib rivojlanadi. U idrok qilib rivojlanadi, o'rganadi. Chaqaloq hech narsani idrok qilmaydi. Chaqaloq birinchi. Endi bu qarshi savol, e'tirozli savol. Aha, yaxshi, to'g'ri fikr. Demak, yotoq bilan tushuntiraman. Chaqaloq tug'ilar ekan, tug'ilgandan bir oylik davri asosan sensor rivojlanish bilan kechadi. Sensor nima degani? Sezgidagi rivojlanish. U faqat kuzatadi, ko'radi, eshitadi ma'lumotlarni. Onasini ko'radigan bo'lsa, reaksiya bildirishi mumkin. Bu narsa o'sha psixolog Muhina tomonidan kompleks oživleniya deyilgan. Jonlanish kompleksi. Agar bola tashqi ta'sirdagi obyektlarga o'z reaksiyasini ko'rsatsa, qaysidir tovush bo'lsa qarasa, qaysidir tasvirga qarab diqqatini ushlab turadigan bo'lsa, yoki onasini ko'rib kulsa, yoki yuzidagi qaysidir mimikasini davom ko'rsatadigan bo'lsa, demak, uning bosh miyasidagi sensor markazlarining rivojlanishi sog'lom kechyapti. Agar bu reaksiyalar bo'lmasa, demak, rivojlanishda muammo bor, ya'ni fiziologiyada. Demak, chaqaloqlik davridan go'daklik yoki har bir yosh davrida bolaning ongi rivojlanar ekan, ota-ona unga o'zining ta'siri orqali uni ongini rivojlanishiga to'g'ridan-to'g'ri hissa qo'shadi. Hozir yana bir narsa yodimga tushdi. Bola 6 oygacha hissiyotlarni olar ekan. 6 oygacha mana e'tibor bersangiz agar ilgari mana yoshi katta insonlarni ko'rasiz, juda samimiy, yuz mimikalaridan juda chiroyli mohirlik bilan foydalana olishadi. Nima uchun? Aynan 6 oylikgacha bola e'tiborda bo'ladi. Ota-ona bolaning oldiga kelib, turli xil qiliqlarni qiladi, turli xil yuz mimikalaridan foydalanadi va bola buni ko'radida aynan shu mimikalarni o'zlashtiradi. Agarda ota-ona farzand dunyoga keldi, 6 oygacha bolaga o'z hissiyotlarini ko'rsatmasa, mimikalarni ko'rsatmayotgan bo'lsa, bolaga yuz ifodalarini ko'rsatmasa va aynan ana shu 6 oylik bosqichdan so'ng bola bu mimikalarni shakllantirmasgan. Hatto bizni qabulimizga ham kelishadi. 25 yoshda, 30 yoshda oddiy oilaviy o'sha kelishmovchiliklar sabab ajrashib ketyapti deydi. Nima uchun? Oddiy misol, pishirgan ovqatimni yoki qiladigan ishlarimga turmush o'rtog'im e'tibor bermaydi. Reaksiya bildirmaydi, munosabat bildirmaydi. Aynan munosabat bildirmasligining sababi chunki u shu munosabatni o'zi ko'rmagan. Shu mehrga o'zi to'ymagan. Chunki ota-onani boladan ham muhimroq ishlari bo'ladi. Hozirgi vaqtda yangi ota-onalarni eng muhim ishlari bu telefon bo'lib qoladi. Asosiy vaqtlari kuniga 6 soatlab, 7 soatlab vaqtini telefonga sarflashadi
va bolani eng asosiy 6 oygacha bo'lgan jarayonda mimikalari bolada shakllanar ekan. Keyin bundan keyingi bosqichlar esa nima qanaqa bosqichlar bo'ladi? Bora harakatlanadigan bosqichlar va undan keyin qo'liga nima berib qo'yamiz Firdavs? Telefon. Bale. Sizga savol. Mayli. Yaxshi, mutaxassis sifatida kuzatishlarimiz bor. Demak, o'zimiz tajribamizdan ma'lumki, bola o'sish davrida ma'lum bir noqulaylikda o'z reaksiyasini ko'rsatadi. Noqulaylik bo'lgan payt yig'laydi. To'g'ri. Nima uchun yig'lashi mumkin? Sabablari. Nima deb o'ylaysiz? Ya'ni da yig'lashdi biz aslida yig'lash bu ma'lum bir belgi. Bola yig'lash orqali signal berayotgan bo'ladi. Ya'ni nimadir noqulaylik to'g'risida, nimadir xohishlari to'g'risida signal berayotgan bo'ladi. Ya'ni bola ana shu signallarga e'tibor bermay qo'yadi. Gadjetlar orqali. Ya'ni bolaning qo'liga qancha ko'p telefon beriladigan bo'lsa, bola tagligini xullab qo'yotgan bo'lsa, bolani yomoni keladi. Masalan, men o'zimni farzandimdan bilishim mumkin, u hozir 1 yoshu 2 oylik. Ya'ni uni tagida, misol uchun, hojatini chiqargan vaqt, kattasini chiqargan vaqtda bola injiqlik qiladi, yig'lashni boshlaydi. Oyasiga borib yopishadi, qanaqadir harakatlarni qiladi va shundan onasi biladi. Ha, demak bu tagini mana o'qibdi. Ya'ni bola o'z hissiyotlarini, bolada tanasida kechayotgan o'zgarishlarni bola signal orqali ko'rsatib beradi. Agar ana shu vaqtda bolaning qo'liga biz telefon beradigan bo'lsak, u ma'lum bir multfilmlarni ko'rsa, ma'lum bir harakatlarni ko'rayotgan bo'lsa, bola o'z hissiyotlarini unutadi. Ya'ni o'zi tanasida kechayotgan o'zgarishlarni bola unutadi, ya'ni unutmaydi, e'tibor bermaydi. E'tibor bermaydi. Va bu esa o'tmaslashishga olib boradi. Bola bo'ladi-yu, hissiyotlarimiz o'tin bo'ladi. Bunga bir misol keltiraman. Hozir odamlarni hayratlantirish juda ham qiyin bo'lib qoldi. Nima uchun deb o'ylaysiz? Sizga savol edi. Ha, chunki mening fikrimcha ijtimoiy tarmoqlarda fantastik videolar yoki g'ayri oddiy videolarni yoki o'sha Reels'dagi yoki har xil informatsiya yoki axborotlarni ko'rishyapti. Va qanaqadir bir illyuzionistlar yoki har xil soha vakillarining fantastik yoki insonning aqliga sig'maydigan xatti-harakatlarni har xil texnologiyalar orqali taqdim etganligi uchun ham oddiygina agar kundalik turmushda yoki oddiygina ko'chada kimdir agar uchib yoki harakat qiladigan bo'lsa, insonlar hozir hayratlanmaydigan zamonda yashamoqdamiz, demak desam bo'ladi. Bunga qo'shimcha bir misol keltirish mumkin kuzatuvchilarimizga. Bir o'ylab ko'ringda. Yoshligi vaqtingizda ota-onangiz sizga nimadir olib kelgan vaqtlarida kichkina shokolad bo'lishi mumkin yoki bo'lishi mumkin, Firdavs konfet bo'lishi mumkin yoki qanaqadir kichkina sovg'a deyish mumkin. Ana shu vaqtda siz qanaqa reaksiya bildirgansiz? Sakrab, xursand bo'lib, dadajon rahmat, ayajon rahmat degan reaksiyani bildirgansiz. Siz hozir farzandingizga bitta shokoladchani olib olib bering qani. U bilas, birinchi aytayotgan javobi. Shumi dedi. Oddiy misol. Ya'ni ular oddiy kichkina narsalardan hayratlanishmay qolishdi. Nima uchun? Chunki gadjetlar orqali ular juda ham ko'p narsani xohlashadi. Endi bu yerda yana bitta narsani aytsak bo'lardi. Bolaning nutqi chiqishidagi muammolarga bir to'xtalib o'tsangiz yaxshi bo'ladi. Bu haqida fikringiz qanaqa bo'ladi? Telefonlarda, gadjetlarda bolaning nutqiga qanaqa ta'sir qilishi mumkin? Autist bolalar bor. Ular haqida suhbatlashishimiz mumkin. Shizoid bolalar bor, ular haqida ma'lumot berishimiz mumkin. NRS holatlari bor masalan, u haqida suhbatlashishimiz mumkin. Demak, boshidan boshlaydigan bo'lsak, bolalarga o'sha yuqorida aytganimizdek noqulaylik vaziyatda, noqulaylikda telefon berib qo'yishadi ota-onalar, chunki ota-onalar bolani nima ularni organizmda kechadigan muammolarga qiziqmasdan o'sha muammo yoki o'sha savolga javob izlamasdan telefon berib qo'yishganlik sababli bola ham unga bog'lanib qoladi. Bola eng arzon ko'rinishdagi, yengil ko'rinishdagi dopaminni olishni boshlaydi telefon orqali. Dopamin nima? Dopamin lazzatlanish gormoni. Qachonki shirinlik yesak dopamin ishlab chiqariladi. Qachonki qiziqarli video ko'rsak va oxirida hech qanaqa natijani bilmay turib ham biz uchun qiziqarli bo'lsa va oxirgacha ko'rsak bu payt ham dopamin ishlab chiqariladi. Ushbu dopaminoviy zavisimizlik yoki deyiladi yoki dopaminoviy bog'lanish orqali bolada o'sha har xil vositalarga bog'lanib qolgandan keyin uning nutqining rivojlanishi uchun unda albatta jonli muloqot talab qilinadi. Shart. Shart, albatta shart. Endi savol tug'ilishi mumkin. Demak, u multfilmlar yoki har xil videolarni ko'rgan payti u yerda muloqot ketadi-ku.
u muloqotni ko'radi-ku. To'g'rimi, muloqot jarayonini ko'radi, lekin u muloqotlar bolaga qaratilmagan. Ya'ni bola bilan yoki u yerda jonli muloqot ketilmayapti, unga savol berilmayapti. Unga demak, uning o'zini anglash uchun yoki refleksiya hodisasini, ya'ni o'zini anglash jarayonini, o'zini demak, jamiyatda ma'lum bir o'rnini yoki o'zidagi men tushunchasining rivojlanishi uchun kerak bo'lgan savollar berilmayapti. Va bu yerda bolada shu yerda nutqdagi buzilishlar kelib chiqadi. Va psixologiyada bilasiz, nutq tafakkur bilan bog'langan. To'g'ri. Insonning tafakkuri qanchalik rivojlanganligini uni nutqdan bilsak bo'ladi. Ajoyib. Bolaning tafakkuridagi rivojlanishning ortda qolishi nutqdagi rivojlanishning ortda qolishiga kelib chiqadi. Demak, bundan tashqari 3 yoshgacha bo'lgan bolalarda raqamli autizm ko'zga tashlanyapti. Endi sifrovoy autizm, yuqorida aytganimizdek, autizm nima? Bola muloqotga kirishdan qochadi, savollarga javob bermaydi. Agar ismi bilan chaqiradigan bo'lsangiz, sizga qaramaydi. Reaksiya bildirmaydi. Reaksiya, hech qanday reaksiya bildirmaydi. O'zining olamida yashaydi va uning qiladigan xatti-harakatlar, hattoki yuzidagi mimik qarashlar noodatiy va qandaydir bir g'alati qarashlar yoki mimika bilan bu bayon etiladi. Bunga kelib chiqishini yuqorida aytganimdek, bolaning jonli muloqotdan yiroqlashib ketganligi. Albatta. Ota-onaning diqqatini qaratmaganligi. Va bola asosan bilamiz, YouTube'da oddiygina bolalar kontenti uchun ishlab chiqarilgan YouTube kanallarining foydalanuvchi obunachilarining soni 100 milliondan hattoki 150 milliongacha tashkil etadi. Obunachi soni, faqatgina obunachi soni. Hali ko'rishlar soni emas. Ko'rishlar soni. Da, количество просмотров bu yerda hali aytilgani yo'q. Nima uchun? Da, esimda. Glavniy qarab gapiraveri. Nima uchun? Chunki bolalar har 3ta foydalanuvchidan internetdagi 3ta foydalanuvchidan bittasi bolalarni tashkil etadi. Men ana shu ana ota bola chiqadi-yu, qiz bola bitta qiziq ko'rdim. Nasca i papa. Ha, u bitta videosi borki milliarddan oshgan. Shunday. Milliard marta ko'rilgan videosi bor. Tasavvur qiling. Demak, biz yosh avlodni ongini qanchalar zaharlanayotganligini ko'rishimiz mumkin. Hozir siz aytayotgan gapingizdan yana bir narsa yodimga tushdi-da. Jiyanim bor 3 yoshda. Ota-onasi aytdiki, aytmadi, suhbatlashayotgan vaqtda men eshitib qoldim. Shu bolamiz ikkinchisiga aytib beribdi, tanishiga aytib beribdi. Bolam shu tili chiqmayapti hali gapirmayapti. Men eshitib o'tiribman. Gap tili chiqmayapti, gapirmayapti. Hali dadasi ham o'zi kecha gapirganda dedi. Men shunda savol berdim. Ko'p multfilm ko'radimi? Ular hayron qoldi. Ha, ko'p ko'radi. Bir kunda necha soat? Shu kamida 3 soat, 4 soat. Kamida 3 soat, 4 soatmi yoki 5-6 soatmi? Ko'rdingiz-a? Ya'ni ota-onalar bolam shu ovozi chiqmasin, jim o'tursin, tarbiyali bo'lsin, aqlli bo'lsin deb qo'liga gadjet beradi. Yoki o'sha telefon, televizorda multfilm qo'yib beradi. Va aynan siz ota-ona sifatida tasavvur qila olmaysiz, bolani ongiga, tafakkuriga qanaqa ta'sir qiladi. Juda to'g'ri narsani aytdingiz, psixologiyada inson tafakkurni kuchaytirayotgan narsa bu nutq bu. Bola qancha nutqi ravon bo'lsa, bola qancha ko'p gapiradigan bo'lsa, ko'p muloqotga kirishsa, agar ko'p savol bersa, nutqi shuncha zo'r kuchli o'sadi. Kuchli o'sadi. Va shu jiyanim yana savol berdimki, qanaqa tilda ko'radi? Ingliz tilida ham ko'radi, nemis tilida ham ko'radi, rus tilida ham ko'radi. Kechirasiz, uni ongida tillar almashib qolgan. U o'zbekcha qanaqa gapirsin? U ruscha qanaqa gapirsin? Bu yana maqtanib qo'yishadiki, ha, nima emish, mana o'g'lim inglizcha gapiradi. Mana o'g'lim ruscha gapiradi. Mana o'g'lim ba'zi paytda qanaqadir tilda gapiradi, men tushunmayman. Fransuzcha salom beradi. Kechirasiz, siz ko'p narsani yo'qotyapsiz. Juda ham ko'p narsani yo'qotyapsiz. Shuning uchun maksimal ravishda bu narsaga e'tiborli bo'lishimiz kerak va buni yechimlari to'g'risida oxirida suhbatlashib o'tamiz. Autist bolalar haqida aytib o'tdingiz. Endi bu telefon orqali bolalarda qo'rquvlar haqida suhbatlashsa yaxshi bo'lardi. Qo'rquvlar, qanaqa qo'rquvlar bor? Aynan o'sha bolalarda qo'rquvlarning kelib chiqishi oddiygina Nastya i papa misolida ko'rishimiz mumkin. O'sha videoni agar umuman aynan o'sha Nastya i papa emas, YouTube kontenti juda ham ko'p, videolar bor. O'sha videolarni ko'rsangiz, agar odatiy xatti-harakatlarni qilishi mumkin o'sha videoda. Odatiy xatti-harakatlar bolani qaysidir
Yaxshi tomondagi xulq ko'rinishlarga o'rgatish mumkin. Qo'lni yuvishga, ovqat yeyishda e'tibor berishga. Lekin videoni ma'lum bir jarayonlarni ko'radigan bo'lsangiz, u yerda har xil qo'rqinchli obrazlar chiqib keladi. Masalan, uchun Halloween obrazlari bo'lishi mumkin. Misol uchun, demak, yalmog'iz kampirga o'xshash obrazlar bo'lishi mumkin. Boladagi ko'rinadigan obrazlar uning ichki psixik olami obrazlari bilan bog'liq. O'sha obrazni ko'rar ekan, unda qo'rquv uchun kerakli bo'ladigan podkrepleniya, ya'ni bog'lanishlar hosil bo'lishni boshlaydi. Yoki boladagi o'sha odamlar bilan muloqotga kirishishga qo'rquv paydo bo'lishi ham mumkin. Ya'ni u o'sha videolar orqali uning olami unga bog'lanib qolgan-ku. O'sha olami o'sha platformadagi yoki internetdagi olamga bog'lanib qolar ekan, u jonli muloqotlardan o'zini olib qochadi. Yoki bu vaziyatda qo'rqadi. Ya'ni virtual olam real olamga aralashib ketishidan qo'rqadi. Nima uchun o'zi qo'rquv yuzaga keladi? Savollarga javob bo'lmasa, yoki ota-onalarning har xil obrazlar bilan bolani uxlatishga harakat qilishi, qo'rqitish orqali bolada birinchi qo'rquv alomatlari paydo bo'ladi. Qo'rquvdan keyin bosh miyaning ma'lum bir markazlari tormozlashadi. Bundan keyin o'sha zaiqaniya, duduqlanish yoki shunga o'xshash katta muammolar kelib chiqadi. Bolani o'ziga bo'lgan o'zi ishonchi yo'qoladi, o'zini anglash jarayoni ortda qoladi. Bularning barchasi bola ko'radigan o'sha internetdagi qo'rqinchli obrazlar bilan bog'liq. Buni yosh bilan chegaralasak bo'ladi, necha yoshgacha bo'lgan bolalar deysiz? Endi asosiy aytishimiz mumkin kichik maktab yoshi davridagi bolalar. Men kuzatuvlarimda shu narsani ko'rdimki, aynan kechqurun qo'rqib turishi, uyg'onishi, NRS holatlari, o'rniga sep qo'yishi, orqa miya yarim sharchasi bilan aloqa yaxshi bo'lmasligini sabablaridan eng asosiy faktorlari ham aynan shunda. Ya'ni 12 yoshgacha bo'lgan bolalarda men juda ham ko'p kuzatdim. 12 yoshgacha bo'lgan bolalarda bu holatlar bo'ladi. Ya'ni ularda qo'rquvlar shakllanganligi uchun, qo'rquvlar juda kuchli bo'lganligi uchun. Qo'rquvlar nima bo'ladi? Aynan shu multfilmda ko'rib turadi. Multfilm ko'rib turish jarayonida birdan yaqin qator obraz paydo bo'ladi. Bola kutmagan obraz paydo bo'ladi va unda bu kuchli qo'rquvni beradi. Mana oddiy misol. Va bu narsani inobatga olish kerakki, aynan bolani motivi ham nimaga qaratiladi? Aynan shu multfilmlarga qaratiladi. Ya'ni u qanaqadir hissiyotni his qiladi va shu hissiyotni yana qo'msaydi yoki shu hissiyotdan qo'rqadi. Dopamin qo'rqadi. Dopamin topator. Qo'rqadi, yana shu dopaminga qarab talpinadi. Mana oddiy misol. Endi 12 yoshdan katta bolalarda uchrayotgan muammolar haqida suhbatlashsak. Demak, o'smirlik yoshi davrida. O'smirda. O'smirlik, o'spirinlik. Shular haqida suhbatlashsa yaxshi bo'lardi. Mana o'g'lim qaror qabul qila olmaydi. Mana o'g'lim hali kasb tanla olmaydi. Mana o'g'lim boshlagan ishini oxiriga yetkazmaydi. Mana o'g'lim juda ham agressiv bo'lib qolgan. Mana o'g'lim har bitta vaziyatga qanaqadir agressivni yondashadi. Men bundan qo'rqaman, ota-onani hurmat qilmaydigan tushunchalar bor. Va bu tushunchalarni ham biz telefonda o'rni nihoyatda katta bunda ham. Shunday. To'g'ri fikringiz. Demak, yosh davrlar psixologiyasida o'smirlik yoshi davrida o'smirda sodir bo'ladigan 3 ta asosiy o'zgarishlar haqida aytamiz. Bu mirovazrenchiskiy izmeneniya deyiladi, ya'ni dunyoqarashdagi o'zgarishlar. Keyingisi psixichkiy izmeneniya, ya'ni uning psixikasidagi o'zgarishlar va uchinchisi fiziologik o'zgarishlar. O'smir yoki podrostok deyiladi. U ulg'ayishga intiluvchi bola. Ulg'aymoqchi bo'lgan bola, lekin u hali stik, ya'ni bolalik va o'spirinlik yoki yetuklik davri o'rtasida turibdi. O'sha o'rtadagi stik haqida gapiradigan bo'lsak, nolovoy nuqta deydigan bo'lsak, o'shandan o'tish davri ma'lum bir o'zgarishlar orqali amalga oshadi. Birinchisi, uning tanasi tezlik bilan rivojlanadi. Unda gormonlar o'zgarishi amalga oshadi. Gormonlar tezlik bilan o'zi demak, gormonlar ma'lum bir muvozanatlashmagan hatto harakat orqali amalga oshadi. Balansga ega bo'lmaydi. Ya'ni bilamiz, o'smirlarda ko'zga tashlanadigan muammolar, bu yerda husnbuzarlar paydo bo'ladi, organizm besud unaqa o'tishni boshlaydi, qo'llar uzun bo'lib ketishi mumkin yoki tana proporsional ravishda rivojlanishi mumkin. Ya'ni ma'lum bir balansga yoki balans yoki muvozanatga, besunaqa xatti-harakatlar bo'lishi mumkin va o'smir ushbu natijada o'zini o'zi taqqoslashni boshlaydi. Nima uchun?
Nima uchun men shunaqaman? Yoki o'zidagi ushbu kamchilikni qabul qilib yoki kompleks nepolnoценности deyiladi, kimtiklik kompleksi. O'zidagi ushbu kamchilikni yashirish uchun har xil xatti-harakatlar qilishni boshlaydi. Yoki ushbu kamchilikni yashirish uchun ijtimoiy tarmoqlardan u istagan narsani izlashi mumkin. Yoki o'sha kemtiklik kompleksini to'ldirish uchun u boshqa xatti-harakatlarni, chiroyli kiyinishi yoki chiroyli xatti-harakatlarni amalga oshirishi mumkin. Afsuski, hozirgi kunda o'smirlarda eng katta tarqalgan muammolardan biri har xil demak, challenge'larni amalga oshirib, virtual olamda kommentariyalar orqali tan olinishdi yoki kontentni yuqori ko'tarib yoki boshqalarning nazarida tan olinishi yoki o'sha komplekslarni kompensatsiya yoki to'ldirish uchun ushbu xatti-harakatlarni amalga oshirishadi o'smirlarda. Va bu o'smirlardagi xatti-harakatlar katta oqibatlarga olib keladi. Lekin biz bir narsani unutmasligimiz kerak. O'smir ushbu holatga kelib chiqishi o'z-o'zidan sodir bo'lmagan. Undan oldingi yosh davrlardagi muammolar yoki psixologik travmalar o'z mevasini bergan. Demak, biz agar hozir bolani tug'ilgandan, kechirasiz, ona qornidan boshlab diqqat qaratmasak, homilalik vaqtidan boshlab, homila davrida o'sha homilador ayolning u yashab turgan qaysi muhit, qanaqa ijtimoiy tarmoqlar ta'sir qilyapti, qanaqa elektromagnit to'lqinlar, Wi-Fi yoki boshqa moslamalarning ta'siri natijasida bolaning rivojlanishiga ta'sir o'tkazishi, asab tizimi va boshqa sistemalarning rivojlanishi va uning o'smirlik davriga kelib qolganligi bu o'z-o'zidan sodir bo'lmagan. Unda fiziologik o'zgarishlar, unda psixologik o'zgarishlar, unda dunyoqarash, uning qadriyatlari o'smirni nimani qadrlayapti? Qanaqa deviant xulq yoki og'ishgan xulqqa ega bo'lyapti? Uning qadriyatlari ota-ona va o'qituvchi bo'lsa boshlang'ich sinfgacha endi nimaga o'zgaryapti? Nima uchun o'smir alkogolizm, o'sha tamaki chekish mahsulotlarini, bundan tashqari har xil boshqa zararli odatlarga bog'lanib qolyapti? Balki u o'zini xuddiki ulg'ayib qolgandek tutish uchun ham ushbu xatti-harakatlarni amalga oshiryapti. Yoki tan olinish hissini amalga oshirish uchunmi? Yoki uning bosh miyasidagi rivojlanish jarayonlari, neyronlar o'rtasidagi bog'lanishlarning keyingi etapga o'tganligi. Va ushbu jarayonga o'sha testosteron o'g'il bolalarda gormonini ta'sir o'tkazishi, qiz bolalarda esa estrogen gormonining rivojlanib ketishi va ushbu gormonlarning rivojlanishi natijasida ularda irodaviy jarayonlarni, ya'ni kontrol, o'z-o'zini boshqarish jarayonlarining susayib ketishi yoki insonni ongini uning o'zi emas, balki miya gormonlari va miyaning ma'lum bir boshqa markazlari boshqarishini bo'lyapmiz. Agar o'smir bilan suhbatlashadigan bo'lsangiz, bilmadim, menga shu narsa yoqqanligi uchun qilaman deydi. Bilmadim deb boshladi. Bilmadim deydi. Juda ham ko'p savollarga javob berish mumkin. Bilmadim, balki men ushbu xatti-harakat qilganligimning asosiy sababi menga shu narsa yoqqanligi uchun yoki kimgadir shunday ko'rinishim uchun deydi. Buni psixologiyada ustanovkalar deyishimiz ham mumkin. Ulardagi bu xatti-harakatlar anglanmagan mayllar yoki avtomatlashgan xatti-harakatlarning mexanizmlari orqali amalga oshadi. Avtomatlashgan ongsiz bo'y aytdik-ku. Ongsizlik qachon insonni boshqaradi? Qachonki ustanovkalar anglanmagan holatda yoki ustanovkalar juda ham ko'p, anglanmagan ustanovkalarning ko'payib ketishi natijasi yoki umuman ularsiz ham ongsizlik o'z-o'zidan sodir bo'ladigan jarayon. Ajoyib. Men bitta narsadan jahlim chiqadi, xavotirlanaman. O'g'il bola tarbiyasidan. O'g'il bola tarbiyasi, ya'ni o'g'il bolalarni kuzatishimiz mumkin. Erkaklik gormonlari, erkaklik potensiallari pastga tushib boryapti shunday. O'g'il bolalarning o'ziga bo'lgan ishonchi, qat'iyati, bitta so'zida tura olishi, va'da berib va'dasini bajarishi, boshlagan ishini oxiriga yetkazishi, qat'iyat holatlari pasayotganligini ko'rishimiz mumkin. Aynan buni sabablaridan biri ham bu telefon bilan bog'liq tavsiya. Shunday. To'g'ri, hozir biz berayotgan ma'lumotlarimiz, aytayotgan gaplarimiz kimgadir yoqmasligi mumkin. Telefonlar haqida, telefonda aybdor qilyapmiz. Oxirida yechimlarni ham aytib o'tamiz. Xulosa qismida yechimini beramiz. Nima qilishimiz kerak? Qanaqa yo'l tutishimiz kerak? Qanday yo'l tutsak to'g'ri bo'ladi? Lekin biz yosh avlodni qo'ldan chiqaryapmiz. Shunday. Biz kuchli, yoshlar juda ham kuchli. Yoshlarimizda juda ham ko'plab yangi informatsiyalar, yangi bilimlarni olish imkoniyati bor.
Ular dunyoda ixtirolar qilib, dunyoni zabt etishlari mumkin. Faqatgina ularda yetmayotgan narsa bu iroda. Nima uchun bola irodasiz? Nima uchun u boshlagan ishini oxiriga yetkaza olmaydi? Nima uchun bu mana bu qilib turgan ishini ikkinchisiga o'tib ketadi Firdavsi? Nima sababdan? Bu, ya'ni telefonda u foydalanayotgan ma'lumotlari, axborotlari sabab miya lazzatlanish, yuqorida aytib o'tdik, miya lazzatlanishni xohlaydi, u mazza qilishni xohlaydi. Miya qachon mazza qiladi? Tayyor informatsiya olgan vaqti, tayyor ma'lumot olgan vaqti u mazza qiladi. Biz miya mazza qilyapti, miyamiz dam olyapti degan vaqtimizda aslida bizning miyamiz o'tmaslashib borayotgan bo'ladi. Xuddi bu pichoq bilan o'tni maydalashga o'xshaydi bu. Shunday. Oddiy misol. Ya'ni kerakli narsani keraksiz narsaga ishlatyapmiz. Inson o'z tafakkurini, o'zini fikrlarini, o'zini vaqtini keraksiz narsaga sarflashdi. Mana oddiy misol. Lekin biz hozir informatsion zamonda yashayapmiz. Foydali kontentdan ko'ra foydasiz kontentga talab juda ham kuchli bo'lgan hozir. Nima uchun? Bu bozor talabi bu. Balki bizning ko'rsatuvimizni ko'rayotgan qatlam juda ham kamchilik ko'radi, biz uni bilamiz. Mutaxassis sifatida, psixolog sifatida biz bilamiz. Bizni bu ko'rsatuvimizni hamma ham ko'rmaydi. Buni faqatgina muammosiga yechim topishni, savollariga javob topishni, hayotida qanaqadir o'zgarishlar bo'lishini istagan odam ko'radi. Hali hayotda maqsadini aniqlamagan, muammolariga e'tibor bermayotgan, xuddiki ana yuqorida aytdim-ku, bola ishtonni rasvo qilib qo'yadi, oddiy holatda yuraveradi. Chunki uni ishtonini rasvo qilganligi u uchun muammo emasdi. Unga e'tibor bermaydi, bu hissiyotini his qila olmaydi. Jamiyatda shunaqa odamlar bor. Muammosi bor, muammosini ko'rmaslikka harakat qiladi. Muammosi bor, muammosiga yechim topmaslikka harakat qiladi. Shu bilan o'zini aldaydi. Mana oddiy misol. Bola ham, o'smir ham bir kunda 4 soat, 5 soat vaqtini Firdavsiy telefonga sarflayapti, bu bola irodasiz bo'ladi. Nima uchun? Chunki u telefonda hamma narsani tez olishga o'rgandi. Bu dunyo unaqa emas-ku. Qanchadir mashina olishing uchun qanchadir ishlashing kerak, uy olishing uchun qanchadir ishlashing kerak, mehnat qilishing kerak, qiyinchilik ko'rishing kerak. O'smirchi, bunisi ishdan, unisiga, unisidan unisiga. Nima uchun? Chunki natijani ololmayapti. Bitta ota-ona murojaat qildi. O'g'lim 18 yoshda. 18 yoshgacha oddiy ingliz tili to'garagiga qo'yishim uchun 10 kamida bir 18 marta o'qituvchi almashtirdim dedi. Kamida sanog'ini bilmaydi. Taxminan aytibdi. Tasavvur qiling, nima uchun o'qituvchi yoqmaydi, joy yoqmadi, u yoqmadi, bu yoqmadi. Bu irodasizlikdan. Bola o'sha azob chekish kerakligini, mashaqqat chekish kerakligini bilmaydi, chunki u hamma narsani oson oldi. Dangasa deb aytadi-yu, dangasalik ham shundan kelib chiqadi. Dangasalik aslida nima bu? Quvvat yetishmasligi. Dangasalik degan tushuncha yo'q. Bolani quvvati yetishmasligi uchun, yetishmaganligi uchun ham u dangasa. Sportga 3 kun bordi-da tashab qo'ydi. Mana bolam dangasa. Bu ishni buyurdi, bajara olmadi. Mana bolam dangasa. Bola nima uchun dangasa bo'ladi? Quvvati yetmaydi shu narsaga. Nima uchun quvvat yetmaydi? Quvvati oson narsalarni olib o'rgangan. Irodaviy sifati. Oson narsani olib o'rgangan. Va qarabsizki, bola 20 yoshdan keyin, 30 yoshdan keyin siz u bolani qanaqa ko'rasiz? Qanaqa ko'rasiz, Firdavsi? Haligacha o'zini hayotda o'rnini topmagan bor shunaqa odamlar, 35 yoshga kirgan, 40 yoshga kirgan. Hali ma'lum bir bitta ishni ushlamagan. Unisidan, bunisiga, bunisidan unisiga. Asosiy sabab telefonda. Shu odamlarni ko'rsangiz, haligacha telefondan unaqa qiladi. Vaqtini sarflaydi telefonga. Bu nima bo'ladi? Oddiy misol, erkaklik gormoni, bu qaysi gormon? Testosteron. Testosteron. Bu kechqurunni bilan telefon o'ynab chiqayotgan bo'lsa, agar bu sport bilan shug'ullanmayotgan bo'lsa, testosteron gormon tushadi. Oddiy holat, gormonal fon buziladi bolada. Erkakda buziladi, yosh katta erkakda buziladi. Gormonal fon buzildi. Uni erkaklik vazifasi bor. Kimni oldida? Ayolning oldida vazifasi bor. Ayolning oldida erkaklik vazifasini bajarmagandan keyin bitta telefon ta'siri. Bittagina telefon ta'siri. Erkak ayolini oldida erkaklik vazifasini o'sha yotoqda bajara olmaganidan so'ng ayolni qarashi o'zgaradimi? Jamiyatdagi o'zgarishlar. Ayol bitta harakati bilan erkakni sindiradi. Shih dedi. Bo'ldimi dedi. Bitta shu savolni beray erkakka.
Bo'ldi mi dedi. Erkakda ichidan nima o'tganligini erkak biladi. Ketdi erkakda xayoldan millionta xayol o'tadi. Ye man nima yalmay bo'lib qoldi. Men kasalmanmi? Urologga boradi. Nevropatologga boradi. Urolog ham dori-yu darmon yozib beradi. Men bu narsani qil. Lekin buni yechimi bitta. Testosteronni ko'tarish kerak. Shunday. Testosteronni ko'tarish uchun sport bilan shug'ullanish kerak. Testosteronni ko'tarish uchun jismoniy mehnat qilish kerak. Testosteronni ko'tarish uchun to'g'ri pitaniyaga kirish kerak. To'g'ri ovqatlanishga kirish kerak. Mana oddiy misol. Nima qiladi erkak? Doktorga boradi. Dori oladi, kapli oladi, ukol oladi, qancha pul ketadi. Lekin bitta mard aytmaydiki, baraka topkur. Sanda mana bu holat, mana buni sabab, mana buni. Eng qizig'i oiladagi konfliktlar shundan kelib chiqadi. Men bitta ustozimiz bor, universitetda juda qattiq hurmat qilaman-da, Firdavsiy. Dars o'tib o'tayotgan vaqtimizda endi o'zlari ham ko'rishlari mumkin bu ko'rsatuvdi. Dars o'tayotgan vaqtlarda hamma muammon, er-xotin muammosini bitta joyga borardilar. Qayerga bilasiz? Pastelga borardilar. Men aytardim, endi qanaqasiga deb aytardim. Siz hali o'ylansa tushunarsiz. Haqiqatan ham er-xotin o'rtasidagi 70-80% muammoni sababi, 90% ham adashmayman, bu jinsiy hayot. Jinsiy hayot bilan bog'liq. Shunday. Ayolda asabiy bo'lib yurishi, ayol har bitta narsaga jahli chiqishi, asabiy bo'lib qolishi, erkakka gap qaytarishi, erkakni tan olmasligi bu aynan ana shu yotoqdan boshlanadi. Aynan shu eshik ichkarisidagi xonadan boshlanadi. Qachon ayol erkakni tan oladi? Qachonki kuchli bo'lsa. To'g'ri, men shunaqa ayollarni bilaman. Eri kuchsiz bo'lsa agar u erkakni ko'taradi. Men ularni dono ayollar deyman. Erkakka nima kerakligini biladi, erkakni qanaqa ko'tarishni biladi, erkakni qanaqa qo'llab-quvvatlashni biladi. Misol, vaziyatlar bor bu yerda. Mana oddiy misol. Lekin birgina holat shuncha narsaga olib bordi. Erkakda ishonch tushdimi, uni ishga bo'lgan motivatsiyasi o'ladi, Firdavsiy. Ishga borgisi kelmaydi. Erkak bu muammolarni ayta olmaydi. Psixologga ham kim murojaat qiladi? Ayollar ko'p keladi. Hatto mani qabulimga ham ko'p kelayotgan 10 ta mijozimdan 9-tasi bu ayol kishi. Ayol kishi murojaat qiladi. Farzand tarbiyasiga oid ayol murojaat qiladi. Er-xotin munosabatiga oid ayol murojaat qiladi. Ishidan muammo bo'layotgan bo'lsa ayol murojaat qiladi. Stress bo'lsa ayol murojaat qiladi. Erkakchi, erkak dardini ichiga yutadi. Qancha ko'p erkak dardini ichiga yutyaptimi? Shunchalik psixikasi mo'rtlashadi. Buziladi. Psixika mo'rtlashadi. Eng yomon nimada? Erkakni dardini ichiga yutishiga sabab erkakda kibri. Nima deb o'yladi? Mana hozir borsa mani ustimdan kulsachi, unaqa deb gapirsachi, desan muammoni yecha olish ham bitta san'at. Shunday. Kasal bo'ldingiz, kimga murojaat qilasiz? Shifokorga murojaat qilasiz. Borma shifokorga, nima uchun borasan? Chin og'risa nima uchun zubnoyga borasan? Soching o'ssa sartaroshga nima uchun borasan? Oddiy misol. Har bitta jamiyat bu zanjir bu. Zanjir qachonki to'la qonli bo'lsa agar, barchasi o'z o'rnida bo'lsa agar, shunda zanjir to'g'ri ishlaydi. Yana bitta holat aytaman. Kechqurun bizni tanamiz gormon ishlab chiqaradi. Bu gormon nomi melatonin. Melatonin uyqu gormoni. Bu uyqu gormoni. Melatonin gormoni bittagina shu uyqu gormonining buzilishi bizni aqliy faoliyatimizga ta'sir qiladi. Ey Firdavs, nima bo'lsa vahima qilyapsan? Qanaqa aqliy faoliyatimizga ta'sir qiladi? Ha, sizning xotirangizga ta'sir qiladi. Siz g'oyalar qila olmaysiz. Sizga bitta berilgan vazifani ilgarisiz, yarim soatda bajaradigan bo'lsangiz, endi 2 soatda bajarasiz. Mana aqliy faoliyatga ta'sir qiladi. Kun davomida uyqusirab yurasiz, garangsirab yurasiz. Yaxshi dam olmaganligi sababli oddiy melatonin yetishmasligi Firdavsiy. Buni Rossiyada qaysi tibbiyot universiteti ismida yo'q, tibbiyot universitetida tadqiqot o'tkaziladi. Bitta olim o'tkazadi, olim nomi ham esimda yo'q. Ana shu olim tadqiqot o'tkazadi, melatonin tanamiz ishlab chiqarish vaqti kechqurun soat 2 dan tonggi 5 gacha bo'lgan vaqt. Lekin kechirasiz, men shunaqa o'smirlarni bilaman. Hatto kelib bizlarni kurslarimizda qatnashadi. Ota-onasi aytadi, Firdavs aka dedi, bolam dedi, ertalab soat 6 ga uxlaydi, soat 12-11 gacha, 12-1 gacha uxlaydi.
Nima uchun qo'liga telefon berib qo'yasiz? Oddiy misol. Telefon olib qo'ysak, turli xil qiliqlar qiladi. Qilaversin qiliqlar. Ota-ona bilan bola shu yerdan bilishimiz mumkin. Bolani ota-onaga bolani so'zi o'tmaydi. Nima uchun? Ota-ona zamonaviy, nima uchun zamonaviy ota-onani zamonaviy bolaga so'zi o'tmaydi? Demak, bu zamonaviy ota-ona emas. Zamonaviylikni ko'pchilik nimaga qarab belgilaydi? Zamonaviylikni siz chiroyli kiyimingizga, qo'lingizdagi qimmatbaho telefoningizga qarab belgilamang. Bu zamonaviylik emas. Zamonaviylik bu qimmatbaho minib yurgan mashinangizda emas. Men buni zamonaviy qoloq inson deyishim mumkin. Haqiqiy zamonaviylik esa qimmatbaho telefon emas, qimmatbaho bilimlar bilan belgilanadi. Bolasini shuni turishiga qarab turib, ota-ona bolani ichidan o'tayotgan kechinmalarni his qila oladi. Uni muammosi kechin beradi. Nima uchun o'qishi yaxshi emasligini biladi. Bolani psixologik holatini biladi. Shunday. Bizlar juda ko'p joyda xato qilyapmiz. Juda ko'p joyda oqsoqlanish bo'libdi. Bular asta-sekinlik bilan to'xtalamiz. Bugungi mavzuimiz telefon bo'lganligi uchun bundan chiqa olmaymiz. Telefondan tashqariga chiqa olmaymiz. Ta'limda, tarbiyada yo'l qo'yadigan xatolar bor. Munosabatda yo'l qo'yadigan xatolar bor. Xatolar juda ham ko'p. Va bu tasavvur qiling, bitta xato xatolar ko'p. 29 ta xato bitta to'g'rini ham buzadi. Men bitta juda ham zo'r, yaxshi rivoyat eshitgandim. Bu rivoyat qanaqa? Hozir shunaqa zamonga kelib qolibmiz-da. Ya'ni bir mamlakatda bir shohni o'g'li tug'iladi, o'g'lining bir qulog'i bo'ladi. Shoh aytadiki, shunda o'g'lim katta bo'lsa, shoh bo'lsa, hamma buni ustidan kuladi deydi-da. Tug'ilgan o'g'li bilan teng va undan keyin tug'ilgan barcha chaqaloqlarni va katta yoshdagi bolachalarni ham qulog'ini kesadi. Hammasi bir quloq bo'ladi. Va ma'lum bir vaqt o'tadi, shoh bo'ladi kelajakda. Qo'shni mamlakatdan elchilar keladi. Endi u elchilarda ikkita qulog'i bor. To'g'ri? Mamlakat barcha aholisi hayratlanib, bu ikki quloqli insonlar ustidan, elchilar ustidan kulishni boshladi. Ko'rdingizmi? Ya'ni bu normal holat. Bir quloqli bo'libdi-da, ikki quloqli o'zi normadan tashqaridagi bo'lgan jarayon. Mana oddiy misol. Shuning uchun ham bitta guruhda 29 ta bola bo'layotgan bo'lsa, tarbiyasiz, ta'lim olmagan bola bo'layotgan bo'lsa, bitta ta'limni ham buzadi bu. Oddiy holat. Demak, biz oiladan boshlashimiz kerak bo'lgan tarbiya mexanizmlarini boshqa jamiyatdagi qatlamlarda ham amalga oshirishimiz kerak. Albatta. Chunki yuqorida aytganingizdek tadqiqot o'tkazilgan, shu narsani ko'rsatadiki, dars jarayonida, demak, o'quvchilarning telefonlari ma'lum bir peshtaxta, kartoteka qo'yilgan, bu yerda familiya ismi bilan qo'yib kirishadi. Buni men ham eshitgandim. Ha, eng qizig'i buning natijasi nima bo'ldi? Birinchidan, ular beixtiyor ravishda har doim telefoniga qarashdan va diqqatini darsda ushlab turish birinchi kuni. Ikkinchisi, endi yangi rusumdagi telefonlarni olishga ehtiyoj kamaydi. Chunki bilasiz, hammada telefon bo'lgandan keyin qolganlar undagi zo'r telefonni olgan, eng oxirgi rusumdagi olgan o'smirdagi telefonni boshqalar vau deb qaraydi, uning shaxsiga yuqori baho beradi, aslida u telefon orqali ketyapti. Misol uchun. Demak, bu muammolarni yechimlaridan biri ham shunaqa xatti-harakatlar amalga oshirilgan tadqiqotlarda va o'z mevasini ko'rsatgan. Va yuqoridagi aytgan fikrlaringizga yana bir qo'shimcha qilmoqchi edim. Yuqorida aytilgan barcha fikrlarning o'sha oxirgi, demak, aytilgan ma'lumotlaringiz o'g'il bola tarbiyasiga e'tibor qaratmasak, kelajakda u qanday oqibatlarga olib kelishini ko'rdik. Albatta. Va bu yerda asosiy diqqatimizni biz neyropsixologiyaga qaratishimiz kerak. Neyropsixologiya bu psixologiyaning shunday bir tarmog'iki, bu yerda bosh miyadagi fiziologik o'zgarishlarning insonning psixikasiga ta'siri o'rganiladi. Va yuqorida juda ham zo'r fikr, to'g'ri fikrni aytdingiz. O'g'il bola uchun eng muhim tarbiya mexanizmi uning psixikasidagi iroda jarayonlarini rivojlantirishga qaratilgan bo'lishi kerak. Eng muhimi. Iroda jarayoni qanday rivojlantiriladi? Qadimda ota-bobolarimiz ovga chiqib, har kun
yashab qolish uchun xatti harakat qilishi uchun javob bergan gormon dopamin bo'lgan. Dopamin. Dopaminning asosiy vazifasi insonning yashab qolishi uchun javob bergan. Agar u xatti harakat qilmasa, mehnat qilmasa, ov qilmasa, demak u oilasi uchun nimadir xatti harakatni amalga oshirmasa foydali. Potrebitelskiy asnova deyiladi. Demak, bunda dopamin asosiy vazifani bajargan. Dopamin bu harakatga undagan. Fiziologik jihatdan. A biz hozir dopaminimizni juda arzon narsalarga sarflayapmiz. Tekinga beryapmiz. Tekinga beryapmiz. Ijtimoiy tarmoqga tekinga beryapmiz. Lazzatlanish markazlari nima bu? Faqat ijtimoiy tarmoq emas bu yerda. Bu yerda addiksiya, ya'ni bog'lanib qolish haqida ham gapiryapmiz. Bog'lanib qolish bu shirinliklarga bo'lishi mumkin. Bog'lanib qolish qaysidir insonga bo'lishi mumkin. Bog'lanib qolish qaysidir faoliyat turiga bo'lishi mumkin. Texnologiya vositalariga bo'lishi mumkin. Bu bog'lanib qolish uchun biz o'z dopaminimizni arzonga sotyapmiz. Da, tadqiqotda ham ko'rsatilgan bu narsa, ya'ni telefonga bo'lgan bog'liqlik, ya'ni anamofobiya, hatto sigaret chekuvchi alkogolizmdan bog'lanib qolishdan kuchliroq. Bog'liqlikdan ham kuchliroq. Kuchliroq, ha. Oddiy misol, ya'ni biz uni qanchalar xavfli ekanligini his qilishimiz kerak. Ya'ni tasavvur qiling, ichkilik ichadigan inson ichkilikni tashlashi mumkin. Sigaret chekadigan inson sigaret chekishi mumkin, tashlashi mumkin. Lekin telefon tashlash hatto shularchalik oson emas ekan. Shunday. Mana oddiy misol va buni siz tasavvur qilishingiz uchun biz qisqa-qisqa ma'lumotlarni keltirib o'tdik va bu juda ham katta narsa. Juda ham katta olam, zararlari juda ham ko'p. Xulqi og'ishlik holatlari keladi. Bola normal xulqlarni bajarmaydi. Ijtimoiylashuv yo'q bolada. Muloqotga kirishmaydi, o'zining fikrini ayta olmaydi. Ko'pchilik oldiga chiqqan vaqt fikr bildira olmaydi. Buni hammasi bir sababi bu telefon bilan bog'liq. Xo'p, endi nima qilishimiz kerak? Endi yechim bor albatta. Muammoni chiqardik va yechimni ham taqdim etamiz yuqorida aytganingizdek. Bizda yangi tushuncha bor. Umuman bir tushuncha bor. Bu ijtimoiy tarmoqlarda yoki internetda menimcha eshitgan bo'lishingiz ham kerak. Info dieta. Demak, biz umuman cheklamoqchi emasmiz sizlarni telefondan. Biz dieta qilishimiz kerak. Ya'ni informatsionniy dieta, info dieta. Mark Zuckerberg, Bill Gates, Elon Musk, Steve Jobs. Bularning barchasi texnologiyaning rivojlanishi uchun katta hissa qo'shgan insonlar. Ular ham o'z farzandlariga ijtimoiy tarmoq va internetdan to'liq foydalanishda cheklagan. Ya'ni to'liq cheklagan demoqchiman, ya'ni aytmoqchimanki, ular ijtimoiy tarmoq va internetga to'liq bog'lanib qolmasdan boshqa faoliyat turlari bilan shug'ullanish uchun sharoit yaratilgan. Demak, hozir oddiygina telefonni olib qaraydigan bo'lsak, ichida 100 dan ortiq prilojeniyalarni ko'rishimiz mumkin. Programmalarni ko'rishimiz mumkin. Ushbu programmalardan har doim sobshenyalar keladi. Xabar kelgan paytda uning tovushiga diqqat qaratamiz va o'sha har xabar kelgan paytda biz yengil stressni boshdan kechiramiz. Agar ushbu xabarlarni o'chirib qo'ysak, yoki ushbu keraksiz dasturlarni kartotekasini keyinchalik vaqt o'tishi bilan tuzib chiqsak va asosiy qoladigan dasturlar bu kimgadir qo'ng'iroq qilish, qaysidir agar faoliyat turi bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, o'sha dastur qoladigan bo'lsa, yoki eng muhim bo'lgan 4 ta 5 ta dasturni olib qoladigan bo'lsak, minimalizmga diqqat qaratadigan bo'lsak, demak bu yerda bizda demak sog'lom ko'rinishdagi psixikaning rivojlanishini ko'zga tashlashimiz mumkin yoki psixikadagi o'zgarishlarni ko'zga tashlanishi mumkin. O'sha narsani tarbiyalashimiz bitta bu info dieta. Demak, qabul qiladigan informatsiyamizni qandaydir bir voronkadan yoki qandaydir bir filtrdan o'tkazishimiz kerak demoqchiman. Men biz aytmoqchi emasmiz, umuman Instagramdan voz keching emas. Instagramda poznavatelni, ya'ni siz bilmoqchi bo'lgan ajoyib ma'lumotli beruvchi albatta kanallar bor. Foydalanuv kontentlar bor. O'sha kontentlarga podpisatsiya qilishingiz mumkin va siz bu yerda rivojlanishingiz mumkin. Lekin nosog'lom kontent har doim sizda degradatsiyaga olib keladi. Ya'ni rivojlanish emas, balki pastga tushish yoki buzilishlarni olib keladi. Va biz shu narsani sizga shu narsani aytib o'tmoqchimanki, hozir siz shu holatdasiz va keyinchalik qanday oqibatga olib keladi. Va biz bu narsani bartaraf etishimiz uchun info dietaga rioya qilishimiz kerak. Bizni bergan ma'lumotlarimiz faqatgina zararlar to'g'risida. Albatta, uni agar foydali tomondan qaralsak, juda ham ko'p foydali tomonlari bor. Bundan faqatgina maqsad shu, foydali tomondan foydalanish kerak.
shu maqsadda aytildi. Bugungi suhbatimiz siz bilan aynan o'sha ota-ona munosabatlari qisqacha aytib o'tdik va farzandga ko'proq urg'uni berdik, bolaga ko'proq urg'uni berdik va vaqtimiz chegaralangani uchun ham biz ko'p ma'lumot berolmadik. Va buni nasib qilsa agar keyingi ko'rsatuvlarimizda yanada ko'proq yoritishga harakat qilamiz. Xulosa qismiga o'tadigan bo'lsak, endi nima qilishimiz kerak? Qanday yo'l tutishimiz kerak? Birinchi o'rinda ota-ona bolalar yonida telefonni maksimal darajada foydalanmasligingiz kerak. Bu birinchi qiladigan ishingiz. Ikkinchisi, bolalar uchun vaqt ajrating, suhbatlashishingiz uchun, sayohatlarga chiqishingiz uchun yoki ular bilan kun davomida o'ynashingiz uchun. Bu. Uchinchisi, farzandingiz telefondan foydalanadi, to'g'ri, kechqurunlari telefonni alohida olib qo'ying boladan. Alohida olib qo'ying, u bilan kelishuvlar bo'lsin. Kelishuvlar asosida olib qo'ying. To'rtinchisi, o'zingiz uxlayotgan xonangizga telefonni qo'ymang. Uyqudan uyg'ondingizmi? Agar telefon sizga juda ham kerak bo'lmasa, agar u telefondan 1 soat davomida umuman foydalanmang. Umuman 1 soat davomida umuman qaramaslikni tavsiya qilamiz. Mana. Va kechqurun o'sha melatonin gormoni yoki o'sha testosteron gormonalining narushani bo'lmasligi uchun, gormonlar foni buzilmasligi uchun, balans buzilmasligi uchun siz maksimal ravishda telefonga ketayotgan vaqtingizni kerakli foydali narsalarga bag'ishlang. Sport bilan bo'lishi mumkin, boshqa narsa bo'lishi mumkin. Va bu ko'rsatuvdan asosiy maqsad bugun siz nimagadir amal qilishingiz. Agar siz ma'lumotlarni olsangiz, kun tartibingizda, kun bugunoq, hoziroq nimanidir o'zgartirmayotgan bo'lsangiz, sizda hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Shunchaki ma'lumotlarni olasiz va bu ma'lumotlar uchadi. Shuning uchun hozir bergan tavsiyalarimizni o'sha suhbat davomidagi bo'lgan narsalarni Firdavsiy olib bir yozib qo'yib turib, shu narsaga amal qiladigan bo'lsalar, natijalar juda ham yaxshi bo'ladi. Shunday. Samarali bo'ladigan umiddaman. Va fikringiz bo'lsa aytishingiz mumkin qo'shimcha tarzda. Qo'shimcha ravishda aytishim mumkinki, vaqtingizni unumli o'tkazing. Oilangiz davrasida. Hayotingiz nima uchun bekorga ketmasligini anglab yetish uchun hayotda maqsadlarni aniqlashtiring. Irodangizni kuchaytirish uchun mehnat qiling. Va biz hayot vaqtimizni, o'zimizni eng qimmatli vaqtimizni qaysidir qurilmalardagi ma'lumotlarni ko'rish uchun sarflashga emas, oila a'zolarimiz va bizning hayotimiz uchun muhim bo'lgan narsalarga sarflasak, menimcha maqsadga muvofiq bo'lar edi. Oxirgi fikrim shu edi, rahmat. Juda yaxshi. Hurmatli ishtirokchilar, bugun birinchi ko'rsatuvimiz, sizdan bir iltimosimiz bordi. Bu videoni ko'rishi kerak bo'lgan tanishlaringiz, farzandi bor o'sha tanishlaringizga yuborsangiz manfaatli bo'ladigan umiddamiz. Va keyingi ko'rsatuvlarda siz uchun qanaqa savollarga, qaysi muammolarga, qaysi mavzularga to'xtalishimizni istagan bo'lardingiz, aynan shular haqida fikr bildirsangiz juda ham yaxshi bo'lardi. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Katta rahmat e'tiborlaringiz uchun. Firdavsiy, sizga ham katta rahmat. Sizga ham rahmat. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.